Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Bizda yangi oshxona mebelimizni olib kelib, ustanobga qilib bitkizib bo'ldik. Bu oshxona mebelimizni Qo'shtepaga olib keldik. Marg'ilon shahri Qo'shtepa qishlog'iga olib keldik. Bu oshxona mebelimizni mokri bilan laminat aralashtirdik. Ikkovi ham laminat, tepasi ham, tagi ham 100% qilib berdik. Ichi ham, beti ham laminat bo'ldi. Bu oshxona mebelimizni razmeri 380 3 cm joyga tushdi. Balandligi to'liq 220 bo'ldi. Uyni bo'yi 220 lik uchun to'liq tushdi. Bu oshxona mebelimizni eshikdan kirishda mo'ykasi bor edi. Ichi rabochiy stol qochib turib mo'ykasini qo'yib berdik. Keyin yana rabochiy stol gazlarini o'rnatib berdik. Bu tomonimizda kengina rabochiy doska, xolodilnigini qo'yib berdik. Tevasiga mont qozonlar tushish uchun kattagina joy qo'yib berdik. Bemalol ochib olib ishlataveradi. Bu tomonlarimizda mana polkalarigacha bo'lgan, oshim-oshimlardan to'rttadan qatirganmiz. Chekkalari plastmassa kromka bo'lgan, turba ruchkalarni qo'yib berdik. Kafellari ham bizdan bo'ldi. Diod chiroqlari, magnitlari, sochiq ilgichlari, mo'ykamiz har doimgidan boshqacha qo'yib berdik. Pulini farqini qo'shib qo'yganimiz uchun turburchak katta mo'yka qo'yib berdik. Taxtakash bonusga qo'ydik. Tuz quruq choylarga cho'ntaklarimiz bor, choklarigacha tunukalarni qo'yib berdik. Plyunslarni germetiklab, svetlarigacha chiroyli qilib o'rnashtirib qo'ydik. G'aladon tortmalarimiz ichida patnislari ham bor, ham vakuumli qo'yib berdik. Suv montajlari tayyor edi, ana ulab, xudo xolasa tushyapti. Ishlashga tayyor qildik. Tevada mana original shushilkamizni qo'yib berdik. Tarelkalar uchun. Mana shu holatda chiroyli qilib bitkizdik. Kimga ishimiz yoqsa murojaat qilaverasizlar. Vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Mana shu holatlarda sizlarda ham xonadonlaringga chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Video davomida xato kamchilik bo'lsa uzr so'raymiz. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa qilib borayotgan ishlarimiz birinchilardan ko'rib borasizlar. Mana shu holatda mana. Bu oshxona mebelimizni narxiga keladigan bo'lsak, 1 pogona metrini 1.800.000 so'mdan qildik. 1 metr bo'yi 220 bo'ladi. Kafeli, mo'ykasi, shushulkasi ichida 1.800.000 dan shu joyimizga общий narxi 6.600.000 so'mga olib kelib o'rnatdik. Mana shu holatda. 170.000 so'm mo'ykani puli qo'shilib qoldi farqiga biz qo'yayotgandan. Mana shu holatda mana. Mana shu holatda mana. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Xudo xolasa keyingi videolarimizni chiqarib turamiz. Like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat.